qolib ketdik lekin yomon bo'lmadik demayman lekin hozirgi momentda bizni paytimiz emas yosh blogerlardi yoki bo'lmasam shu bir necha siz taniydigan biz taniydigan blogerlarni payti har bir insonni o'zini payti bo'ladi shu paytni tan ola bilishimiz kerak xolos ba'zi obunachilarim yozadi там murolim sinding murolim oolding murolim нет просто hammani o'zini payti bor menman degan muhimmidaliylar ham o'zini paytida kimsan kim bo'lgan lichkangizga yozaman telegramingizni bering preview bo'yicha albatta bo'ldi ko'rib chiqaman ishlaringizni agar yoqsa albatta ish komandamga qabul qilaman ba'zi bir dushmanlar yozib qoldida kommentda e, lichkamga o'qib chiqib ba'zida xafa bo'lasiz chunki assalomu alaykum murolim aka men sizni ashaddiy muxlissizman degan tepadagi kommentariyasini ochmagan ekanman keyin eng pastida ha murolim sindirishdimi video chiqarmayapsan deb yozyapti qarang bitta tepada sizni men har kuni hamma videolaringizni ko'raman degan odam bor keyinja yangi же fikri o'zgargan так же нельзя братья achchiq вот так yysan ho'p nimani qiladi boshqa murolim nechanchi yilsiz to'qson sakkizman profil murolim hali sinmaydi yo bandasi endi bilmadim aka hayot bu hayot bu qachon sinishingiz qachon sinmashingizni bu hayot vaqt ko'rsatadi lekin oilam yonimda do'stlarim yonimda ayolim yonimda bola chaqam katta bo'lyapti tovuq jo'jalarim katta bo'lyapti na kerak boshqa hayot aytinglarchi shumi baxt shaxsan men uchun shu baxt pul shonu shuhrat bu hammasi o'tkinch ka qoai shu kuydirga chinglab qo'ying пожалуйста bolalar toba galatimisizlar nimani eh? yoq choydan iching aka dedi привет farzandli bo'ldizmi yo'q kutyapmiz kerakemas burgerlar fastfood oshizuni hidigaemas bu ты o'zbek конечно я узбек по национальности kldi да kamos chachim bo'yab qo'yasan shekilli cho'ta oqcha tushib qolbdi qizlar qaramaydi endi menga aka blogerlik o'rgatasizmi hech kimga yoqmayapti o'zi kecha mani sindi degan voy mani akaxonlarim sizni o'n uch ming pодpischigizdan kuzataman uka zo'r odamsiz rahmat bratim xudo xohlasa ko'rishamiz siz bilan inshaalloh har bir obunachim bilan ko'rishganman даже istanbulda turkmanlar bilan turkman obunachilarim bilan seni даже hayolimda o'ylamadim ko'raman debchi земля круглая да to tog' bilan ko'rishmaydiyu lekin odam odam bilan по lboу кого заблокировать кого я это не понимаюmen пет qilmayapman kimni ko'ryapsizlar irolim sindingmi не знаю решать вам qayerdasiz tovba kamol opa dedi все хорошо все скрыл keli поддержка o'tiribdiku да тех поддержкаa o'tiribdi mana kuydirgi все все заблокировал заблокировал kuydirgini aytyapti aka man nima qildi o'zi kuydirgiu sizni sevaman devardimi sinmaydi <usulmentu> gap yo, gap yo'q asaakadan salom jiyan nima gap tinch ollohga shukr. jo'ja baqib o'tiribman urolim <laughs> aka qo'shing gaplashaylik iltimos rashk конечно bor oilada oilada rashk bo rashk bo'lmasa bu oila emas nasib qilsa inshaalloh vaqt kelib ko'rishamiz akam inshaalloh. ikki yuz o'n beshta bo'ldi от души спасибо вам огромное просто я не вижу что вы такие активные ребятая я не думал shuncha vaqtdan keyin meni hozirgi men o'yladim hozir efir qilsam mansur aytdi efir qilde hozir efir qilsam o'ttizta qirqta odam ko'rsa зачем мне это dedimda desam sen qilgin sen kerak bo'lsang ko'rishadie men hozir ko'rmayapman nechta odam ko'rayotganimni серьезно ko'rmayapman chunki как бы так не показывает jigarim reklama ya не зарет ochildiman ochilgan aka yo'llar yopiq ochilgan no poka yo'llar yopiqu qizlar yozmanglar kelin shu yerda deydi да конечно ну пишите hali sevaman sevaman hazil qilib ham yozmanglar chunki не стоит этого делать короче uch to'rt kun oldin yo aytmayman murolim shu yil uylanaman inshaolloh to'yga kelasizmi aytaman inshaalloh только sindiradi sinmaydi inshaolloh д uka ketasizmi yo'l ochilsa Da yo'l ochilsa ketaman eydi rustamov men siz nima arpezi xom o'rib qo'ydimmi podpiska 5 ga beş 5 dedi. arpngizni homo'rib qo'ydimi чтобы menia shunaqa so'kasizmi mayli so'king xo'p man ko'ta dedingiz xo'p дальше дальше что рат so'kdiniz men ana shunaqa bo'lib qoldimi yo'q lekin menda bo'lishi bo, bo'lishi bor u narsa lekin men unaqa bo'lib qolmadim siz maza qildinizmi men xursandman прiveт uch to'rt kun oldin yo'q aytmayman <laughs> uch to'rt kun oldin nima bo'ldi den <laughs> <laughs> yo'q aytmayman ma nah, aytmayman bitta narsa esimga tushib ketdi короче piterda ofisda o'tiribman aytib beraman hozir shuni eshikda qor yog'yaptimi yo'qmi deb bittasi so'radi или yomg'ir yog'yaptimi deb so'radi o'n rubl kartamga tashlasanglar dedim eshikni ochib ko'rsataman dedi vo blin <liebe> shunaqayam tupoy bola bo'lamanmi bilmayman yo bo'lmasam shunaqa haligi nima deydi с одной сторонi какой то nima turib oladiyu bitta gapida gapini ustida пореn u odamlar yaxshi o'ylaydimi yomon o'ylaydimi farqi yo'q o'n rubl tashab o'n rublga tash, muhtoj odam emas o'zi murolim endi sha paytda murolim hozir конечно muhtoj ну hozir no, ham muhtoj emas но no, tashlaysan deb turib olganmanda obunachilarim tashagan to'rtta beshtasi ellik rubl tushgan ellik rublni ko'rsatganman prямой efirda дa tushdi deb turib man ko'randim uni keyin aynekni ochib ha qor yog'yapti ekan yo yomg'ir yog'yapti ekan dedim точно не помню уже bir yil oldi deganman hozir ana shuni eslasam ham bir haligi bitta narsani ustida turib oladigan haligi nima deb qo'yadi yani, en dalboyob desam bo'lmaydida кaроче shunaqa odam bo'lgan ekanmanda nima o'zbekchalab bir balo deb qo'yardim aytmayman degan ekan ha albatta murolim murolim qalay omonsiz yaxshimi qor yog'ayotgandi дa qor yog'ayotgandi а a упрямый упрямый qaysar вот qaysar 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 yo'q tashaysizlar deganman odamlar yozgan yani, vey mirolim eshikni ochish problemami senga E bunday, romni ochib turib ko'rib qo'yish yo' narin tashlashasan keyin ko'ramiz tashlashdi keyin eshikni ochganmiz Ay, есть romni ochib ko'rsa bez бет Da. да net, qaysar qaysar o'lgan ekanman Men даже salon ochgan paytim kamola biladi kko salonimni ham управлять qilgan e, shunda tanishib qolganmiz salonda kelib turib просто чисто tozalikka rioya qilardikda biznesda kiyim tozalik и muomalada uchta narsa agar bo'lmasa sizni biznesingiz bu afsula sofinga uchraydi shu narsaga rioya qilganmiz ishchilar juda ham zo'r ishlashgan xudo xohlasa yana yigirma e, yoshimda ikkita biznes ishlatgan bo'lsam inshaalloh o'ttiz yoshgacha yana bir uchta to'rtta biznes qilishga harakat qilaman lekin bu safar atrofimdagi odamlar birchia tozalab turib keyin biznes qilaman sizlarga ham maslahatim shu sizni sindiradigan ham do'stingiz sizni ko'taradigan ham do'stingiz shuni bilib qo'ying aziz obunachilar men chekmayman bu mansur sumkasidan chiqdi это характер брат да aka hammasi kiradimi потом ты сказал sto rubl bo'lsa pastga tushib ko'rsataman да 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 вспомнил да ну были дела да было весело тогда salom o'sh assalomu alaykum hammaga rahmat shunchalik ko'rayotganinglar uchun реально e, boru kayf qildim hozirgi efirdan chunki o'zi bolalarim shogirdlarim bilan mazza qilib cho'mildik и keyin хорошо что сказал mansur прямой эфир asta nima atrofdagi tozalash kerak lekin yer bilan bitta kuoradi kazonlar lekin ularki o'xshamadi брат yer bilan betta qilolmadiyu lekin e, biznes jalka. Biznes jalka. chunki meni u yerda e, 12 ta ishchi ishlatgan bo'lsam bu yerda yettita o'zimiz e, 3 ta, uchta ikkita narigi salonda birinchi salon o'n ikkita ishchi ishlatgan bo'lsam ularni ishi ularni noni ularni kelib meni oldimga kelgan joyi ular uskunalar olgan uzbomga ishlayman deb ularga kiyim qilib berganmiz ular уже hamma qarindosh urug'lariga uzbom salonida ishlayapmiz deb maqtangan endi qarang o'n kun o'n besh kun ishlagan meni bir e, samarqanddan chaqirib kelgan bir ishchim hammaga maqtanib kelib ishlayapti uje men uchun bilet oldi men chaqirdim ish joyladim patentini qildik <laughs> lekin o'n besh kun ishlagandan keyin meni yo'q qilib yuborishadimi i e keyin u aytyapti men nima qilay endi mirolim deb keli oldi piterga men uchun e kelgan kelganи послать qilib ishlagani kelgan ishini samarqandda ishladi keyin toshkentda ko'rishdik xorazmlik bola ham oliyor degand oliyor degan bola o'zgenlik orifjon degan ukam ham ular <laughs> ham men uchun kelgan edi shu salonda <laughs> ishlayman saloningizni gullataman deb meni yo'q qilishgandan keyin ular aka sizsiz nima qilamiz biz piterda deb hammasi ketishvardi ну молодец shunaqa odamlar <laughs> ko'payaversin <laughs> tugadi degan ekan deyarmishdi привет привет mashhur bo'lish oson ammo hurmat bo'lmasa mashhurlik keragi yo'q doim shunday samimiylik yo'qotmang rahmat mashhurlar juda ham ko'p men mashhurlikni hurmatga teng keltirmayman chunki mashhurlik bu yo'q narsa ertaga yo'q bo'ladi indinga yo'q bo'ladi hurmat oddiy misol maykl jeksonni shuncha odam hurmat qiladi дajе o'lib ketgan bo'lsa ham maykl jekson desa yaxshi odam edi deydida oddiy misol san'atkorni aytib endi undan tashqari yana nechta odamlar bor o'lib ketgan mashhur insonlar hurmati borki hurmat qilishadi chekasizmi yo'q bu chekmayman men sigaret chekmayman mana shu yerda turguvdika зажигалка o'ynayapman moshina olib ketdimi ha olib ketgan moshinani botkendan tojikistonga olib o'tdimi o'tmadimi bilmayman lekin batkenda edi hozir o'zgindamiz блин yomon sovuq bo'lib ketdi да tulet tuletga marhamat bo'pti bo'pti shunaqa gaplar aziz obunachilar uh shunda brat ana shu narsa bo'lmaganda hozir ikkita saloniz to'rttala bo'lardi kamida mayli hammasi ollohdan ortda qaramasdan ko, gazni bosing корrоче Uh, aprelda uh, oxirgi oyida moskvada ochilishi kerak edi uzb salon красоты ikkita piterda bitta moskvada ochilishi kerak edi международный metro bor moskvada o'sha yerda ikrom aka bilan birga ochayotgandik u ham o'xshamadida uh, o'xshamay uh, qoldi iз за того что меня отсюда uh, убрали из питера keyin tagiga yetdim hozir uh, meni deport qilgan odamlar ham ya'ni zakaz qilgan odamlar ham hozir два два восемь и keyin yana ikkita stаtтьyя bor похищение но не убийство угроза жизни и два два восемь статьяalar bilan kirib ketgan o'tirishibdi korona o'n to'qqiz qachon tugaydi mayli пример qilish qara birodar maykl jeksonni пример qilishingni qara deydi endi nimag sizni qo'shningizni примеr qilyapman просто aytyapman boshga miyaga kelganini aytamanda men shu sal tupoyroqman e, boshimga bolg'a tushib ketgan yoshligimda a shundan keyin maykl jeksonni qo'shig'ini eshitib haligi bitta bolg'ani tashlayotgan paytda bittasi maykl jekson enasini emsin ona bola bor ekan ikkitasi kali ekan deb qo'shiq aytib turib bolg'a bilan boshimga bir urgan an shu o'tirib qolgan boshimga piterda nima problema bo'lgan deydi probleма bo'lmagan assalomu alaykum va alaykum assalom misha misha toq bo'lib qopsan, javob bermaysanmiku deydi misha sisha. aka bosamizmi bugun ham bosamiz farrux bosamiz yomon <laughs> bo'ldimi? 5 kun mazza qildinglarmi ko'z tegmasin bugun ham bosamiz xudo xolasa. battle qilaylimi aka dedi Yo'q. <murallim>, rus tilida youtube kanal ochmoqchiman shunga nima maslahat berasiz oching bosing gazini nima bo'lyapti bilmadim Mir mirtomir yo'lbarsov qani Ulan bir gaplashaylik aka hozir tugataman efir tanimadingmi akagni karimov aka da lekin akaginam ismingizni yozib yuboring assalomu alaykum qalaysiz irolim stavka qilishni o'rgating kirsangiz uzbom tv блят men hayron qoldimda anchadan beri telegramimga e'tibor bermay qo'yibman bmwni rразыгрывать qilayotganimda yetti yarim mingta pодpисчигim bor edi keyin hech nima qilmay qo'ydim telegramimni bmwni berib yubordim лят ikki yarim mingta odam подписаться qilyuboribdi what the fuck endi hozir ana shu o'sha ikki yarim mingta odam kallasi ishlaganda kechagi bir haftani ichida meni obunachilarim stavkadan нормальный plyusga chiqishdida ну сами знаете o'zinglar qanaqadir dangasasizlar здорово diyor vtf bilan o'yin bo'ldi brat shartlaringiz bajarolmadiyu да bajar olmadi и keyin tugadi iki yutkizib qo'ydi shekilli bojjalar do'stim bola uch zal nima bo'lyapti Да зал, но мы блять. ну в -монты пану, мне? Ты в каком городе сейчас? Привет. Ладно, всем спасибо, всем пока. Берегите себя я вас всех обнял, целовал. Пам!